Assalomu alaykum, hurmatli suhbatdoshim. Zebun Sohmedovaman, psixolog, psixoterapevtman. Siz azizlarimdan kelayotgan savollarga audio javob berishda davom etmoqchiman. Quyidagi savol. Assalomu alaykum opajon. Savolim shundan iborat. Oilada 4 qiz farzandmiz. Opalarim bor. Yoshlikdan juda qiyinchilikda o'sdim. Gap moliyaviy qiyinchilikda emas, ruhan psixologik qiyinchilikda. Adam ichardi, doim urardilar. Har kuni janjal, oilaga nisbatan mehr tuyg'usi qolmagan edi. Uyda hatto biron ish qila olmasdim. Shunga shu darajada mehrim yo'qolib ketgandiki, yillar o'tib bir yigit bilan tanishdim va sevib ardoqladim. Ammo u meni soddaligimdan foydalandi. Va men iffatimni topdadi. Bu haqda hech kimga ayta olmadim, qo'rqdim. Bu ham hayotimda juda katta burilish bo'ldi. Orada men homilador bo'lib qoldim. Buni bilib yigitim qochib ketdi va uni topdim va qo'rqitishga harakat qildim. U menga uylanishga va doktorga borib farzandimizni tekshirtirish bahonasini qilib, meni hali yorug' dunyoga kelib ulgurmagan farzandimni o'ldirdi. Ko'zlarimni ochganimda kushetkada yotardim. Shunda aldanganimni yana bir bor angladim. Hayotim juda chalkash o'tdi. Shundan keyin u yigit bitta meni emas, yana 25 dan ortiq qizning iffatini mahrum qilganini eshitib, ko'p qizlar uning ustidan arizalar bilan murojaat qilgan ekan. Bilib qolganimdan so'ng hayotimdan chiqarib yuborishga qaror qildim. Yangi hayot boshlayman deb o'ylagandim. Lekin bokri emasligim, ayolga aylanganim uchun yaxshi hayot boshlay olmayapman. Har kuni qo'rquv iskanjasida yashayman. Hayot misli olov ichida. Xuddi ota-onam men haqimda bilib qolishgandek, turmushga chiqsam erimni alda olmayman degan fikrlar g'ujg'on urib aylanadi. Uni ichida bir yigit bilan tanishdim va unga bor haqiqatni aytdim. U senga to'y qilmay uylanaman. Sen shunga loyiqsan degandek bosim o'tkazyapti. Juda og'ir botyapti. Shu qadar hayotdan to'ydimki, hatto ko'zlarimni ochgim ham kelmayapti. Allohimni o'zi kechirsin. Juda tushkun ahvoldaman. Yordam bering, opajon, maslahat bering. Albatta ko'zimdan yosh chiqib ketdi bu gaplarni o'qib, aziz suhbatdoshim. Meni eshitayotgan aziz insonlar. Hozir bitta konsultatsiya qildim. Karantindaman. Hech ham ilojim yo'q. Desam ham shu mahallamizga olib kelishdi. 14 yoshli qiz. Unga ham zo'ravonlik qilingan. Qiz o'zini o'zi bu narsa qilib qo'yadigan darajaga borgan. Nima demoqchiman? Ayollarimiz, onalar 12-13 yoshli qizi bilan bu haqda gaplashishni kerak emas deb o'ylashadi. Ammo anatomiya kitobini ochib, o'pka nima, jigar nima, quloq nima, buyrak nima, ichki a'zolar nima degan varoqlarni varoqlab va o'sha ayollik organi nima, erkaklik organi nima degan savollarga javob berish kerak ona. Qizi bilan o'tirib javob berish kerak. Bu nima degani? Shu kitobni ochib olib, qo'rqitib, o'zingni asra deb emas. Qanaqa qilib asrash kerakligini, bu nimalardan iborat ekanligini, xavfli vaziyatga qanday kirmaslik kerakligini qo'rqitib emas. Amalda aytish kerak. Masalan, yur uyimizga kirib chiqamiz deganda yo'q deya olish kerak qiz. Yoki men bu hech kim yurmaydigan ko'chadan yuramiz deganda qiz bola yo'q deya olish kerak. Kechasi o'sha bir tug'ilgan kundan birga qaytamiz deganda qiz bola yo'q deya olish kerak. Endi o'g'il bolalarga, ota-onalarga maslahatim. O'g'lingizga qonun haqida aytib bering. Necha yoshda? 13 yoshda ham aytib berishingiz kerak. Bolaga ham o'sha anatomiya kitobini ochib, bu o'pka, bu buyrak, bu quloq, bu ko'z, ko'zni qanday asrash kerak, quloqni qanday asrash kerak va erkaklik organi,
uni xatosi nimalarga olib keladi? Dunyoviy xatolar, ya'ni qonunda qanaqa jazolar buyurilgan? Agar bu bir qizni ifatini buzsa, qamoq jazosi bo'lsa, bu nimaga olib keladi? Qana qilib o'zini boshqarish kerak o'shunaqa mayl kelganda? Otalar o'z o'g'li bilan 13 yoshida gaplashib olish kerak bu haqda. Qana qilib qo'rqitmasdan? Keyin nima bo'ladi? Keyin o'sha farzandni o'sha maylini boshqarishni o'rgana olishi kerak. Bu qonun darajasida qanaqa jazo bor? Diniy nuqtai nazardan Alloh oldida qanaqa bu noto'g'ri ish ekanligini ota o'g'li bilan, ona qizi bilan 13 yoshida gaplashib bo'lgan bo'lishi kerak. Qanaqa qilib? Avval meditsina nuqtai nazardan, ya'ni ochadi kitobni, har bir rasmni ko'rsatadi. Mana bu mamlaqa o'rganing, bu mamlaqa ishlaydi, bu mamlaqa ishlaydi. Mamlaqa kasalliklari bo'ladi, mamlaqa tozalash kerak, mamlaqa yuvish kerak, deb hammasini aytib berish kerak. Endi bu qizga javobim. Bilasizmi, meni ham ichim adarlib ketdi. Shunchalik sizni hozir to'g'ri tushunyapman. Qanaqasiga to'g'ri tushunyapman? Albatta, bu yo'l mashaqqatli, og'ir, qahrli yo'l. Kimlardir masalan, sen aybdorsan, sen o'sha bolaga ilakishgansan, sen unga mehr bergansan, sen ishongansan, sen borib yotgansan deyishi mumkin. Men shuni aytmoqchi bo'lamanki, mana sportsmenlar qanaqa sportsmen bo'ladi? Avval 1 kilo tosh ko'taradi, keyin 2 kilo ko'taradi, keyin 10 kilo tosh ko'taradigan bo'ladi. Hayot ham shunaqa. Ya'ni avval kichkina narsani ko'tarib ko'radi inson, ya'ni mushkulotni. Keyin unga kuchi yetsa, unga og'irroq mushkulot kelsa, osongina yechadigan bo'ladi. A sizga esa birdaniga gurzi kepti. Birdaniga katta zarba kepti. Birdaniga katta mushkulot bo'lib qopti. Ya'ni siz ishonch degan tuyg'uni shunda birov qo'liga berib qo'yibsiz. Bu sizning xatoingiz emas. Bu sizga tarbiya bergan ota-onaning xatosi. Ya'ni o'zingizni xavfdan asrashni o'rgatmasdan ichib yurgandan keyin mana mashinaqa holat bo'ldi. Lekin bu sizga meni bu gaplarim yana ham og'ir botadi. Nima qilish kerak? Nima bo'lgan taqdirda ham o'qishingiz, ishlashingiz, o'zingiz do'stingizda ishlashingiz. Ya'ni ko'chada hozir yoki ko'cha supuring yoki kafega boring, ishlang yoki ofitsiant bo'lib ishlang demayapman. O'zingizda ishlashingiz kerak. Ya'ni bir kundalik tutib, o'sha kundalikka ichki borlig'ingizni yozing demayman. Bu ham ertaga oshkora bo'lib qatladadir, kimlardir o'qishi mumkin. Nima qilishingiz kerakligini yozing. Iroda nima degani bu? Yomon fikrlar nima degani u? Degan narsalarni yozing. Endi anu bolaga nisbatan aytmoqchimanki, sizdagi o'sha Allohni men taniyapman, Allohdan qo'rqayapman. Bu xatolarni qilib, shu sinovlardan o'tdim, deyapsiz. Mana shuni o'zi sizni iymon yo'lida qadamingiz borligidan dalolat beradi. Ya'ni u bola esa sizni iymoningizni o'lchamasdan o'sha sinovlaringizni o'lchayapti. Sen shu sinovlardan, og'ir mashaqqatli sinovlardan o'tolmagansan, mana shunaqa yomon ishlar qilib qo'ygansan, deb sizni yana suiiste'mol qilmoqchi. Bittasi suiiste'mol qildi, endi ikkinchisi suiiste'mol qilmoqchi. Nima qilishingiz kerak? Hozir to'xtang. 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 U bolani ham hayotingizdan chiqarib yuboring. Otaningga borib aytaman, o'rtoqlaringga aytaman, sen shunaqa nima yomon ish qilib qo'ygansan deyishi mumkin. Qo'rqmang bu gaplardan. Ota-onangizga aytish kerakmi, yo'qmi? Vaqti keladi, balkim onangiz sizni tushunsa, aytish kerak bo'ladi. No, hozir kerak emas. Hozir o'zingiz tiklab olishingiz kerak. Ya'ni hayotingiz yo'lga qo'yib olishingiz kerak. Fikringizni yo'lga qo'yib olishingiz kerak. Buning uchun u bolaga, o'sha ikkinchi hayotingizga kirib kelgan bolaga yo'q deya olishingiz kerak. Yo'q. Meni suiiste'mol qila olmaysan deyishingiz kerak. Endi nima uchun siz boshqani sevgansiz? Oilada mehr ko'rmagan inson boshqa joydan mehr qidiradi va adashadi.
Çünkü o'zini himoya qila olmaydi. Meni himoya qil deb o'zini birovga topshirib qo'yadi. Har doim meni himoya qilgan deb o'zini birovga topshirib qo'yganda uni boshqalar suiiste'mol qiladi. Ya'ni inson avvalo o'zini o'zi himoya qila olishi kerak. Sizga maslahatim, menga telefon qiling. 999 22 89 telefon raqamim 90lik. Men siz bilan alohida ishlayman. Biling, baxtingiz qaymog'i buzilmagan. Siz Alloh deb maktubingizni yakunladingiz. Sizga sizni tavbangiz jamiyatga, oilangizga, o'zingizga, Alloh oldidagi maqomingizga tavbangiz muhim. Siz mana shu tavbani qila oldingiz. Ya'ni yo'q, men endi shunaqa bo'ldim, shunaqa ishlar qilaveraman demadingiz. Siz kuch topdingiz, menga yozdingiz. Juda ham katta narsalarga erisha olasiz, ishoning. Faqat hozir yo'q deya oling. Sizni suiiste'mol qilmoqchi bo'lganlarga yo'q deng. Oilaga, otaga aytish kerakmi, onaga aytish kerakmi bu hayotingizdagi og'ir sinovlaringizni? Aytish kerak, faqatgina hozir emas. Ularni ham psixologik tayyorlab, siz orqali tayyorlayman. Shundan keyin mumkin. Nima bo'lgan taqdirda ham bilingki, buzilgan uy bo'ladi, buzilgan ko'cha bo'ladi, lekin inson buzilmaydi. Uni sinov bo'ladi xolos. O'sha sinovdan qandaydir mashaqqatli sinovlardan to'g'ri o'tgan inson tavba bilan o'tadi. To'g'ri o'tgan inson Alloh tanib o'tadi. To'g'ri o'tgan inson nima qilishim kerak endi degan oldiga savol qo'yadi. Shuning uchun bu yigitga xop demang. U sizni suiiste'mol qilmoqchi. Sen shunga to'ysiz uylanishga loyiqsan. Suiiste'mol qilmoqchi. Siz nimaga loyiqsiz? Siz albatta yaxshi yashashga loyiqsiz. Siz hurmatga loyiqsiz. Qachonki o'zingizni hurmat qila olsangiz, endi bu xatoni qilmaslikka, o'zingizni himoya qila olishga tayyor bo'lsangiz, sizni hayotingizda shunaqa inson uchraydi. Sizni o'sha qat'iyatingizni, sizni to'g'ri so'zingizni, sizni tavba iymonlaringiz, iymon yo'lida qo'ygan qadamingizni hurmat qiladigan inson uchraydi. Boshqa insonlarga buni bu haqda aytish kerakmi, yo'qmi? Yo'q, aytish kerak emas. Hayotingizda uchragan bir oila quraman degan vaqtda Xudo xolisa Alloh sizga o'rgatadi nima qilishdi, nima qo'yishdi. Balkim sababchi bo'lsam, men sizga konsultatsiya qilarman, lekin shuni bilingki, uy buzilishi mumkin. Yo'llar buzilib qolishi mumkin. Odam buzilmaydi. Qachonki u sinovdan o'tgandan keyin yo'q, men boshqa bunaqa xatoli ishlarga kiromayman, o'zimda kuch topaman deya olsa, siz o'zingizda kuch toping, yo'q deng. O'zingizni yig'ishtirib olingda yo'q deng. Boshqalarga bu haqda aytmang. Rahmat.